Здравствуйте всем. Это видео я сделал, как обычно, на русском и узбекском. Так, сегодня я хочу поговорить о прокламации и апелляции и Project Voyager от трех вещах. Так, прокламация и апелляция, они апелляция Гомес, они между, с, между собой связаны, потому что, если вы не помните, я напомню, сейчас идет апелляция адвокатов Гомеса. Они не согласны с решением Мехты, который не признал незаконным прокламацию Трампа. Вот поэтому адвокаты Гомеса, они дали на апелляцию решение суда. То есть они не согласны с решением Мехты, что он не признал прокламацию незаконным. Поэтому сейчас апелляция идет. И поначалу государственные адвокаты э, хотели протестовать эту апелляцию и сделать свою апелляцию тоже. Ну, вот как сегодня уже выяснилось, ну не сегодня, уже они до этого мы знали, что они не будут протестовать. И сегодня суд официально уже дал свой указ, что государственные адвокаты не будут э, э, апеллировать, не будут протестовать против нашей апелляции. Так, это отдельно идет. <coughs> Потом а, еще а, адвокат Моррисон недавно выиграл иск, ну не выиграл, он временно сейчас выиграл временное решение, которое связано с прокламацией. И вот вот это <coughs> это решение другого судьи, судьи Чена, да, по-моему. <coughs> вот вот это решение. Вот это временные, да, победу, временную победу над прокламацией. Адвокаты Гомеса сегодня подали в апелляционный суд как дополнительный документ. Типа вот, вот, посмотрите, вот другой судья, федеральный судья, тоже с нами согласен. Он тоже считает, что прокламация Трампа незаконна. Типа имейте в виду. Кто... Это тоже большой аргумент. Вообще, почему вообще важна ли эта прокламация, да, для нас? Все равно уже осталось 31 декабря, мало, но осталось сколько еще? 15-16 дней. Прокламация уже должна сама по себе потерять свою силу. Но, вероятно, Трамп э, продлит ее, поэтому для нас важна эта апелляция Гомеса. Для нас важна, что будет, э, какое будет последнее решение другого кейса, Моррисона, который не связан с DV, но связан с прокламацией. Но сейчас все <coughs> играет э, в нашу пользу, да, потому что два суда против прокламации есть. <coughs> 20 января Трамп уже уйдет, э, от, э, уже не будет президентом, Байден придет. Поэтому с трех сторон у нас есть уже. Мы уже боремся с, пок с прокламацией, да, получается. Так что будем ждать, что будет. И я сделаю видео, конечно, когда будут какие-то новости насчет прокламации. Так, еще я много <coughs> мне задаю вопросов про проект Voyager, который Моррисон, да? <coughs> Извините, я сейчас буду копию. который Моррисон, э, по-моему, недавно опубликовал. И люди считают, что это иск. Это не иск, это проект <coughs> Voyager. Для чего? Чтобы собрать деньги. <coughs> Чтобы собрать деньги. Для кого? Для лоббистов. Э, Чтобы эти лоббисты протолкнули. Да, версию закона, чтобы за этот закон конгрессмены проголосовали. И мы... <coughs> Извините, все еще болезнь есть. И чтобы мы взяли вот это оставшие там где-то 35 тысяч виз или 30 виз, виз, виз для DV2020. Для этого Морис, он сейчас вот этот свой проект Voyager опубликовал и собирает людей. И он просит, по-моему, 500 долларов. Но это не иск, не забывайте, это не иск, не, не путайте, это не иск. Он просто собирает деньги для компании или для человека, который будет от имени вас, от имени Моррисона в Конгрессе проталкивать вот этот, вот этот э, закон, чтобы чтоб конгрессмены приняли его. И вот за эти свои услуги он берет деньги, он берет большие деньги. Вот поэтому Моррисон э, делает вот этот свой проект Voyager. Это не иск, это просто э, сбор денег для человека и для, или для организации, который будет продвигать э, повышение квот. Ну не как продвигать? Э, будет предлагать, чтобы э, конгрессменам, чтобы они э, начали рассматривать этот закон и приняли этот закон. Будет ли это удачным? Не будет, я не знаю. Что вы, если вы, например, участвуете в этом проекте. Что вы имеете? Вы, никакого суда нету. <клёх> <клёх> что вы имеете, это просто он. Морец он обещает консультацию. Но никакого судебной поддержки, никакой адвокатской поддержки не будет. Он просто будет вам говорить консультировал, вам дорогу, да? Показывать, что делать, какие документы собирать. Я это думаю, что мы сами без него это знаем. Я думаю, это пустая трата денег. Но если вы считаете, что для вас это важно, вы можете участвовать в этом проекте. Это, я не знаю, даже уже, может, срок прошел. Но это вкратце вот так, этот проект. Я думаю, ответил да, на все вопросы, которые мне были заданы. Так, про прокламацию мы поговорили, <coughs> про Гомеза поговорили, про проект тоже. Теперь я на узбекском. Все спасибо всем. Салам алейкум ахмада и на узбекчехлара. Так, хоузаргианг, охраргиангликар канала. Мана, Бугун. Суд уз я на российской курсатте. trampni advokatlari apellyatsiyaga qarshilik qilmaydi kimni apelyatsiyasiga bizani apelyatsiyamizga gomes keysini апелляциясига. gomes keysi agar bilgan bo'lsangiz mextani qarorini апелляцияга bergan edi u qaysi qarorni апелляцияга bergan edi qaysi qarori bilan norozi edi gomeschilar gomeschilar mextani trampni proklamatsiyasini no no noqonuniy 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 deb tan olmaganligi uchun shunga norozi bo'lib apellyatsiya qilgan mehtani qarorini endi ularni maqsadi apellyatsiya orqali shu proklamatsiyani noqonuniy qilib chiqarish agar buni noqonuniy qilib chiqarsa qanaqa foydasi bo'ladi bizlarga Anda endi buni birinchidan foydasi kimni qo'lida vizasi bo'lsa shularga bo'ladi plabatsiy yutsak noqonuniy deb tan olsa kimni qo'lida viza bo'lganlar dv lotaeya sentyabrda olgan odamlar vizasini oha amerikaga kela oladi endi savol tug'ilishi mumkinki mana oжi bugun o'n to'rtinchi dekabr yani 15-16 o'n olti kun qoldi nima foydasi bor bu nimani apelyatsiyani to'g'ri to'g'ri savol bu lekin tramp bilasizlar 20 yanvargacha prezident u 31 birinchida buni yana cho'zdirishi mumkin cho'zdirsa shu vaqti bu apellyatsiyani bizlarga yordami bo'ladi bu bir A, bundan tashqari yana ya, endi mana shu gomez yana bugun nima qilgan ular gomez advokatlari mana bu Morrison Morrison ham e, proklamatsiya ga qarshi uni boshqa davo boshqa sud keysi ketyapti shu sudda u vaqtinchalik yutuqni qo'lga kiritdi lekin u proklamatsiyani haqida lekin bu proklamatsiya dvchilarga nimasi yo'q e, taalluqi yo'q shuning uchun bu dvga e, tegishli emas lekin ana shu ana shu sudni vaqtinchalik yutgani uchun shu endi sudya trampni proklamatsiyasini noqonuniy deb vaqtinchalik qaror chiqargan lekin u dv uchun emas proklamatsiyani o'zini noqonuniy deb vaqtinchalik qaror chiqqan lekin uni oxirigacha emas endi shu vaqtinchalik qarorni <coughs> gomesni advokatlari bizani advokatlarimiz shuga qo'lga kirib shuni olib kopiyasini o'z apellyatsiyaga qo'shilgan o'z apellyatsiyasiga qo'shib shu apellyatsion sudga bugun yuborgan yuborgankei mana ko'ringlar boshqa federalniy sudya ham biza bilan rozi u ham trampni proklamatsiyasini no noqonuniy deb tan oldi deb shu endi bu qo'shimcha dokument qo'shimcha bir isbot deb bugun shuni bergan shuning uchun morison bugun ikkita tvit qilgan shu haqida nodamlar man uchun so'radi man whatsappimga qo'ydim informatsiyani sizlarga ham endi shuni beryapman agar kim kurtis morisni twitterini agar follovchisi bo'lsa ko'rgan bo'lsalaring bu shu haqida endi bundan tashqari ham proklamatsiyani kurashish kurashish bo'yicha mana shu endi ikkita ho'zi keys ketyapti bittasi shu div orqali ketyapti bittasi morison lekin divga taalluqli emas lekin u ham proklamatsiya sud suddan proklamatsiyani yo'qotish uchun noqonuniy qilish uchun noqonuniy qilish uchun alohida ketyapti bu ikkita undan tashqari yana mana 20 yanvarda xudo xohlasa tramp ham ketadi Biden keladi Biden kelsa ham o'sha proklamatsiyani yo'qotadi degan umidda biz. shuning uchun hozir biz uch tomondan bizada ko'ma proklamatsiyani yo'qotish uchun endi proklamatsiyani yo'qotsa bu kimga birinchidan foyda keltiradi bu mana İlkinciden... <coughs> Ula, yani bu kimni qo'lida vizasi bo'lsa birinchidan shularga ikkinchidan DV 2021. yigirma ular ularni ham chaqirmayapti shu proklamatsiya tufayli ularga ham shu keysa ishi to'xtab qolgan mana shu proklamatsiyani yo'qotsak keysii yana ishini boshqatdan ishlashni ko'p chiqishni boshlaydi va yigirma yigirma birdagi uh, div lotereya yutgan odamlarni уже elchixonaga suhbatga chaqirishni işte, boshlaydi shuning uchun bu proklamatsiyani yo'qotish nafaqat dv yigirma yigirma uchun muhim bu yigirma yigirma bir dv lotereya yutiqgan odamlar uchun ham juda muhim так bu haqida gapirdik endi proyekt voyager haqida gapiraman u nima u proyekt e morison qilgan endi hozir bilmayman hali <coughs> ham bormi yo'qmi u proyekt voyagerga qatnashish besh yuz dollar farqi yo'q siz besh kishimi o'n kishimi nechai kishi bo'lsa ham lekin bu, su bu. Biz, siz, kanaka, Şunu, sud emas bu su bu siz hech qanaqa sudga qo'shilmayapsizlar shuni sud bilan nima qilmanglar adashtirmanglar bu sud emas bu prостa pul terish pul terish kim uchun bitta organizatsiyami odam bor shu pullarni shu odamga shu organitiga beradi u odam nima qiladi u odam <coughs> kongressga borib kongressga borib mana shu vizalarni kvotalarni ko'paytirishni ishini olib boradi kongresslarni shunga endi nima qiladi qiziqtiradi mana shu loyihani ko'rib chiqishga endi bu bu ish bilan mana shu man yoki morison pramoy borib gapirolmaydi shunaqa organizatsiyalar bor shunaqa odamlar bor shu kongress buni o'rtasiga kongressga e, nimasi bor dostup bor kongressga kira oladi kongressga kongres shunaqa loyihalarni taklif qila oladi endi shunaqa odamlar shunaqa organizatsiya katta pul oladi shuning uchun buni maqsadi odamlardan pul olib shu organizatsiyani shu e, organizatsiya bilan bog'lanib shu organizatsiya orqali ana shu vizalarni ko'paytirish endi Bu, <coughs> buni evaziga pul berganlar morisonga bu morison nima deyapti man deyapti sizlarga deyapti maslahat beraman yo'l yo'rig'ni ko'rsataman deyapti e lekin hech qanaqa advokatlik nimasini advokatliknima qilmaydi sizni advokatingiz bo'lmaydi u sizni klientingiz emas prosta sizga легальны shu konsultatsiya beradi immigratsiya shu viza olish bo'yicha dokument qilish bo'yicha Ma, man o'ylaymanki bunaqa maslahatchi besh ge, yuz dollarga kerak emas deb o'ylayman chunki mana hamma biladi biladiu nima sizga nimani deyishi mumkin nima de mana bu spravkani qayerdan olaman nima deyishi mumkin agar siz orqali konsul bilan urishsa xatlar yozsa bironta sudlashsa u boshqa gap edi просто maslahat uchun bu bekor pul deb o'ylayman man endi sizlar boshqacha hayolda bo'lsalaring mani fikrimi noto'g'ri deb o' qo'shilishlaring mumkin besh yuz dollar endi hammani o'zini hayoti hamma uni o'zini fikr uh, intellekt in, intellekti deydimi shunisi shuning uchun hamma o'zi nima qilishi kerak man lekin besh yuz dollar просто bermardim maslahat uchun shuning uchun bu mani fikrim hozircha yangiliklar shu yangi videolarni kutinglar xudo xohlasa yangiliklar bo'lsa albatta qilaman bu yerda ham whatsappda ham gruppamda ho'p rahmat hammaga sog' salomat bo'linglar